Davlatimiz rahbari raisligida joriy yilning 20-yanvar kuni maktablarda xorijiy tillar va kasb o'rgatish tizimini rivojlantirish masalalari bo'yicha kengaytirilgan yig'ilish o'tkazildi. Chet tillarini sifatli o'rgatish uchun maktablarga til egasi bo'lgan pedagoglar jalb qilish, prezident maktablarining til o'rgatish tajribasi, darslik va dasturlarni tatbiq etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Buxoro shahridagi 15-umumta'lim maktabida ham chet tillarini o'qitish yaxshi yo'lga qo'yilgan. 2024-2025 o'quv yilidan boshlab 10-11 sinflarda 2 xorijiy tilga o'qitiladi. Shuningdek, xorijiy tillar yo'nalishlari bo'yicha pedagoglarni tayyorlaydigan davlat oliy ta'lim muassasalari talabalarining maktablarda pedagogik amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Shu bilan birga umumta'lim maktablarga xorijiy mutaxassislarni jalb qilish ham kengaytiriladi. Buxoroda esa bu amaliyot allaqachon boshlab yuborildi. Ko'pgina maktablarda 2 xorijiy tillarga o'qitish yo'lga qo'yilmoqda. Shu bilan birga xorijiy mamlakatlar bilan hamkorlikdagi loyihalar amaliyotga tatbiq etilyapti. Jumladan Buxoro shahridagi 15-son ixtisoslashgan davlat umumta'lim maktabida ham. Maktabimizda chet tillarini o'qitish alohida bir yerga qo'yilgan. Shu nomalar doirasida bugun o'quvchilarimiz Amerika elchixonasining loyihasini yetib olishgandi. Shu loyihaning yakuniy bosqichi bugun bo'lib o'tyapti. Bunda asosan o'quvchilarimiz shu ingliz tilida omma oldida so'zlashish, gaplashish madaniyatini o'sha ko'nikmalarni ancha rivojlantirib olishdi. Shu orqali kelajakda boshqalarni ham shu ingliz tiliga o'qitishga qiziqtirib, nima deydi, ingliz tilini biladigan yoshlarni nimasini qamrovini kengaytirishni maqsad qilib kelganmiz. Umuman qiziqish qanaqa o'quvchilarni chet tillarini o'rganish? Oxirgi yillarda chet tillarini o'qitish juda bir yangi bir nimaga bosqichga chiqib oldi. O'quvchilarni asosiy maqsadlari birinchi navbatda chet tillarini o'rganib, keyinchalik qolgan va shu maqsadlarni ko'zlash bo'lib qolgan. Shuning uchun bu juda yaxshi rozimda. Xalqaro sertifikatlarga ega o'quvchilaringiz ham bor? Bor. 15 ga yaqin xalqaro sertifikatlarni olgan o'quvchilarimiz bor. Ular endi yangi bir bosqichda o'zi endi ma'lum bir ko'nikmalarni egallash uchun kasblarni egallash maqsadida o'sha nima deydi, o'zlarini o'sha harakatlarini yo'naltirishdi. 3 oy davomida maktabda Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Departamenti homiyligida Public Speaking Club loyihasi amalga oshirildi. Maktab o'qituvchisi Shahnoza Rahimova boshchiligida tashkil etilgan ushbu loyiha 8-11 sinf o'quvchilarining notiqlik mahorati va ingliz tilini bilish darajasini oshirishga qaratildi. В течение 3 месяцев 15 учеников 8, 10 и 11 классов были вовлечены в данное мероприятие. И я, как учитель, преподавала и обучала их мастерству публичного выступления и навыкам ораторского искусства. Помимо этого были организованы различные культурные мероприятия, онлайн-вебинары с представителями американских вузов с целью повышения критического и аналитического мышления. И вот данное мероприятие служит примером того, как наши ученики научились быть увереннее в себе и выражать свои мысли лучше. 3 oy davom etgan loyiha doirasida loyiha ishtirokchilari muloqot ko'nikmalarini rivojlantirishga qaratilgan uchrashuvlar va tadbirlarda faol ishtirok etdilar. Loyihaning yakuniy bosqichida esa o'quvchilarning taqdimotlari tashkil etildi. Unda O'zbekistonda bo'lib turgan amerikalik mutaxassislar ishtirok etishdi va loyiha natijalarini yuqori baholashdi. Shahnoza mana bir necha oydan buyon mana shu maktab o'quvchilari bilan birgalikda ularni liderlik qobiliyatlarini va og'zaki nutq ko'nikmalarini rivojlantirish uchun loyihani amalga oshiryaptilar. Bu loyiha o'quvchilarda katta qiziqish uyg'otdi va ular juda ko'p narsalarni o'rgandilar. Umid qilamizki, bu loyiha yana davom etadi. Loyihada muvaffaqiyatli ishtirok etgan o'quvchilarga maxsus sertifikatlar taqdim etildi. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Departamentining ko'magi O'zbekiston va AQSh o'rtasidagi ta'lim va madaniy almashinuvni rivojlantirishda ham muhim qadamdir. Bu esa kelgusi hamkorlikdagi loyihalarga zamin yaratadi.